Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlari va kanalimiz a'zolari. Bugun mana kech bo'lishiga qaramasdan ikkita Nexia bir avtomashinamizga прицеп larimizni ulab tayyorlab berdik, akalar. Oldindan uzr so'raymiz, qorong'ida kadrimiz javna yaxshi chiqmaydi. Nexia bir avtomashinasiga фаркоп larni установка qilib, akalar, прицеп imizni ulab tayyorlab berdik. Прицеп imizni размер i 2.30 ga 1.30, balon holatlarimiz yangi, akalar. Прицеп imiz рессор i, прицеп o'zini заводской рессор bo'ladi, 5 слой li, 1 tonna 200, 1 tonna 300 olaveradi, akalar. Bortlarimiz оцинковка, ramalarimiz швеллер, akalar. Прицеп imiz oluvchini nomiga счёт faktura bilan chiqadi. Oluvchi qaysi viloyatda учёт da tursa, tuman yoki shahar manolaridan nomer texpasportlarni qadab olasiz, akalar. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 95 lik kod bilan 032 87 88, 99 lik kod bilan 236 88, 90 lik kod bilan 176 36 88, akalar. Bortlarimiz оцинковка, крыло larimiz temir ikkilik лист dan bo'lgan. Стоп faralarimizni holati yangi. Прицеп tomonini elektromontajlarni tayyor qilib qo'ydik. Endi bugun ulab ko'rsatolmadik, chunki kech qolib ketdik. Xudo xohlasa, keyingilarini ulab, chiroylab установка sini qilib beramiz. Замок larimiz российский 1 tonna 400 lik замок dan qo'yilgan. Фаркоп larimizni chiroyli qilib ramaga съёмный qilib установка qilib berdik, akalar. Bu фаркоп imiz ham российский запчасть lardan bo'ladi. O'zimizda yig'iladi, akalar. Штекер larimiz ikki tomoni ham beriladi. Temir original штекер lar bo'ladi. Bu akamizni ham Nexia birlariga фаркоп larni установка qildik, akalar. Mana ko'rib turibsizlar, chiroyli qilib. Oo, chiqmayapti ham mana. Mana, aka, ko'rib turibsizlar. Bu прицеп imiz размер i 2.40 ga 1.40. Bu прицеп imizni ходовой bilan навес bilan bir xil. 1 tonna 200, 1 tonna 300 yuk ko'taraveradi. Стоп faralarimizni holati yangi, akalar, mana ko'rib turibsizlar. Bu tomoni ham shu. Telefon raqamlarimizni ko'rdinglar. 95 lik kod bilan 038 87 88, 99 lik kod bilan 236 88, akalar. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Qo'shtepa qishlog'idan bo'lyapti. 12 ta viloyatga доставка sini kelishilgan holatda chiqarib beraveramiz. Xudo xohlasa, bo'lib to'lash shartlarini Xudo xohlasa hozir mana olib boryapmiz. 3-4 kun ichida aniq bo'lib qoladi. Bo'lib to'lashga 12 ta viloyatga oldindan 0% bilan 3 oy, 6 oy, 9 oy, 1 yilgacha chiqarib beryapmiz, akalar. Bu akamizni Rossiyaga qatnashar ekan, прицеп larni remont qildik. Xudo xohlasa, uni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. Akamiz 2 tonna 100 yuk bilan kelyapti turganda Qozog'istonda прицеп ni o'qi uzilib ketib qolibdi mana. Balon yeb yuborgan mana, aka, ko'rib turibsizlar. Balon yeb tashlagan. O'qimizni baquvvat 6.5 ga 3.5 швеллер ikkitasini bir taqib, yangi kobalt ступица lari bilan краска qilib, atida o'qib mana установка sini qilib berdik, akalar. Ramalarimiz yorilib ketgan ekan, ramalarimizga угольник larni qo'ydik. Akalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Xudo xohlasa, mana keyingi kadrlarimiz tiniqroq bo'ladi. Угольник ini qo'ydik mana. Kadrlarni keyingilarni tiniqroq qilib olishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, akalar.